Bismillahirrahmanirrahim. Barlıq hamd sana Cenab-ı Allah'a bolsun. Şundaqla Peygamberimizge, aile tavaba atlarga ve onunğa taki kıyametkiç ergeçkenlerge dört salamlar bolsun. Aldı bilen oğlumuzga kelgen diyet, meyitning mal-mulki qatarida, mirasxo'rlar o'ttirida shar'iy taqsim qilinadi. Alloh taolo mundaq degan: Bir müminni savallikdan boshqa ahvolda o'ltirishi to'g'ri emas. Kimki biror müminni savallik bilan o'ltirib qo'yadigan, bir mümin qulni ozod qilish bilan billa uning varislariga diyet to'lash kerak. Zahhak ibn Sufyan radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga Ashyam az-Zibabining ayoliga erining deytidan miras berishimni tapilab maktub yozgan. Yana Amr ibn Shuayb atsi bo'sidan rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam diyet o'ltirilguchining mirasxo'rlari orasida yaqinlikqa qarab taqsim qilinadigan mirasdir deb hukm qilgan. Yuqorqilarga asosan olimlar o'ltirilguchiga kelgan diyet boshqa mol mulkiga o'xshash miras qilinadigan moldir deb muayyanlashtirgan. Imom Mavardi mundaq degan: Diyet nasab va sabab jihatdan mirasxo'r bo'lgan er yoki ayol barliq mirasxo'rlar o'ttirida mol mulkka o'xshash miras olinadi. Bu barliq olimlar o'ttirisida ittifoq kelgan masaladir. Buning asosan o'lguchining qarzlari to'lamdan ado qilinadi. Ondan vasiyati bo'lsa o'rindaladi. Ondan qolgani mirasxo'rlar o'ttirida shar'iy taqsim qilinadi. Har bir mirasxo'r o'z nasibasini olgandan keyin bu nasibiga 1 yil o'tgandan keyin qo'lidagi boshqa iqtisod bilan birga qo'shib 2,5% miqdorda zakat ayiradi. Vallohu a'lam. Fatvoda Doktor Abdulaziz rahmatulloh.